Akkauntimizga kirganimizdan keyin ustoz o'z profillarini sozlab olgani yaxshi bo'ladi. Nimaga? Chunki platforma aynan sizga moslashadi. Mana shunday kirgan paytimizda bizda shu oyna ochiladi va asosiy bo'limlar bilan hozir bitta-bitta tanishib chiqamiz. Qo'shimcha bo'limlar sizning faningiz bo'yicha degan joyda mana sozlamalarni ochish turibdi. Sozlamalarni bitta bosamiz va bizda kasbiy ma'lumotlar chiqadi. Kasbiy ma'lumotda nimalari bor? Biz bu yerga username yozishimiz mumkin. Bu ixtiyoriy, ya'ni buni yozish xuddi Telegramdagi yoki Instagramdagi username'ga o'xshagan, lekin asosiysi bu o'qitish sozlamalarini to'g'rilab qo'yish. Bu yerda biz maktab DTS tanlaymiz va siz qaysi sinflarga dars berasiz, shularni ko'rsatasiz. Masalan, aytaylik, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi sinflarga boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lsangiz, ma'lum bir fanlarni tanlashingiz mumkin yoki faqat siz 3-sinfga kiradigan bo'lsangiz, 3-sinfni tanlab turib, ona tilidan, o'qish savodxonligidan va tarbiyadan hamda matematikadan darsga kiraman deb belgilab qo'yishingiz mumkin. Bu yerga ta'lim muassasasi nomini yozgan ma'qul. Masalan, 34-chi maktab. Mana 34-chi maktab. Maktab. Bu ma'lumotlar faqatgina sizga qulaylik yaratish uchun yordam beradi. Xo'p, sahifani oxirida barcha o'zgarishlarni saqlash degan tugmani bosamiz va kabinetga qaytib o'tsak, bu yerda juda ko'p bo'limlar bizga moslashadi. Masalan, sizning faningiz bo'yicha materiallar chiqishni boshlaydi. O'qish savodxonligi, tarbiya, matematika va ona tili bo'yicha resurslar sizga tavsiya qilinishi boshlaydi.